Bilmadim, endi ko'rasizda, qani. Tomni muzlab qo'yganim. Tomni ustida muzda sirpanish. Beton muzlab qo'ysam, bahorda muz. Bahorda Ko'rami, muz. Martda muz. Nechinchi Yo'q mart? edi lekin. Nechinchi mart bugun? Bugun 11-mart. 12-mart bugun. Ya bir kun orqada yuribmiz aka. Ishlarimiz mana, akalar. Ko'rib qo'yasizlar bitta. Arkalar qanaqa chiqib turganiga bitta baho berib qo'yasizlar. Katta arkalarimiz ham bor. Ana yerda yana bitta kichkina arkalar bor. Kuniga bundan, bilasizlar, uncha munchasi arka chiqarolmaydi. O'shani hisobga olgan holatda ishimizga bitta-bitta like bosib, tanishlarga yuborib ketasizlar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun подписка ham bosib qo'yasizlar, akalar. Biz ham Instagramdan заказ pakaz olaylik endi. Videolarni mana qo'yyapmiz, xudo xohlasa. Instagramdan hech заказ olmadik. Videolar tarqatib, Xizmatlar bor, xudo xohlasa. bor. O'zbekistonning qayerda bo'lsa ham qilib beramiz, xudo xohlasa. Imkon topib.